Bahor fasli, Navruz bayram hamma yurtdoshlarimizga muborak bo'lsin. Navruz kelib on jumlay jahon nozlani nozlani nozlanajakdi. Malak dil yaqasan har gapning arasında. O'zbegim diyorida Navruz kezar gurillab. Misli oftob mitobi, misli mahtob mitobi. Lola lola. Do'stlar g'animatdir. Damlara damlara. Bizada eskida gap bor. Zamon senga boqmasa, sen zamonga boq. Navruz oyda mo'ralab chiqqan boy chechak. Navruz qalblarni birlashtiruvchi bayram. Eng sevimli san'atkorlar va mashhur mehmonlar bilan samimiy suhbatlar, kuy-qo'shiqlar va bahoriy kayfiyat og'ushida uchrashing. 21 va 22-mart kunlari dunyo bo'ylab telekanalida Assalom Navro'z dasturi. Bayramni birgalikda qarshi olamiz. Qadrdon insonlar davrasidagi shirin suhbatlardan bahramand bo'ling. Bahorning ilk nafasini biz bilan birgalikda his eting.